Ha bo'ldi, mana xudoga shukur to'g'irlab oldik devaislarimizni. Men yaxshi eshitilyapman hozir. Ha, Bo'ldi. yaxshi eshitdim. Xudoga shukur. Streamimiz keyingi safar albatta anu xudo xohlasa 1-2 yildan keyin yana qaytib gaplashib qoladigan bo'lsak, onlayn chat anaqaga chiqib ishlatib olarmiz. Ungacha to'g'irlab nasib bo'lsa tekshirib ko'raman. Uzr, anu ben bu narsa bo'lishini kutmagandim. Tekshirib ko'rgandim. Hani o suhbatlardan o'tayotganda hammasini. Aa, ne çok. Duradım. Hoş Unaqada kutulmayın gel hani uçup qoldi. Namgarchilik tufayli deydi-yu kinoda. Xuddi shunaqa bo'libdi. bu. Demo bu gen payda hiç kaçan demo işlemeyen. Bilmez mi? Hop. Unaqada salomlashganmiz. Kutib turganingiz uchun kattakon rahmat. Keling, iloji bo'lsa savollarni qaytadan boshlaylikda. Shu karyera haqidagi qismni iloji bo'lsa qaytadan gapirib beradigan bo'lsangiz yaxshi bo'lardi. Ha, yaxshi. Şu streaminge düşmadı bu degenden göre yana bir ağızı kaytar bu tamam. Humayun yaxşı işlerini başlapsız, olmadız versin. Rahmat. Telegram kanalları iz kurdum, materyaller çıkışlar işte başlamışsınız. Xudo xolisa o'ylayman ki, mana shu suhbatlarimizdan yoki sizni qotgan ishlaringizdan yangi dasturchilarimiz yoki studentlarimiz hammalari o'zlariga kerakli bo'ladigan materiallarni, informatsiyalarni oladi deb umid qilamiz. Xudo xohlasa aytganingiz kelsin. Savolingizga keladigan bo'lsak, man Toshkentdagi axborot texnologiyalari Sviaz institutidagi elektron tijorat fakültetini 2008'de bitirganman. Yani 2004'dan 2008. yılgacha bakalavriatni o'sha yerda o'qiganman. 2008'dan 2010. yılgacha Koreya'da magistraturani tugatdim. Ondan keyin Unitec degan kompaniyada birinchi ish faoliyatimni boshladim. O'sha karyeram boshlangan desam bo'ladi. Ya'ni ish bo'yicha karyeram asosiysi. O'sha yerda 5 yil ishlab, 5 yildan keyin Ticket Monster degan Koreyadagi elektron kommersiya kompaniyasiga o'tdim. Uni ko'pchilik biladi, Groupon sotib olgan Koreyada yuritayotgan kompaniya edi. Va shunda ham pachti 4 yil davomida o'sha yerda ishlab, undan keyin boshqa startupga o'tganman. Shu startup ishlash davomida Amazon'dan offer olib, Kanada'daki, Vancouver shahridagi Amazon ofisida hozirda ishlab kelyapman. Bu karyerani aytadigan bo'lsak, aynan ofitsialniy ishingiz haqida gaplashdik boya. Undan oldin demak Toshkentda o'qiyotgan paytingizda ham ishlagansiz, to'g'rimi? Endi Toshkentda o'qib yurgan paytimda ofitsialni ishlamaganman. Lekin o'zim kichik dasturlar yaratib yoki har xil dasturlash markazlarida masalan axborot texnologiyalarining o'zida Jawaharlal Nehru anaqa center bor. Undan tashqari Koreyski markaz bo'lardi. Mana shu yerlarda yoki Sviyazda o'zini yaxshi bibliotekalari bor edi. Shu joylardan, shu resurslardan yaxshi foydalanganmiz deb aytsam to'g'ri bo'lsa kerak. Sizda o'zi universitet haqida gaplashadigan bo'lsak, men ko'plar aytadi universitet kerak emas yoki dano diplom kerak emas chiqatga. Hozir anu ko'p joylarni ko'radigan bo'lsak, birinchidan ta'lim markazlari ham ko'payib ketdi, programmerni o'rgatadigan. Keyin odamlarni ham o'zi shunga ishonib qolyapti, diplom kerak emas degan narsaga. Balkim bu PR uchundir, balkim rostdandir. No, men o'zim Belarusga, ya'ni Minsk shahriga borganimda so'ragan edim-da, ishchilardan diplom so'raysizlarmi? EPAM kompaniyasiga borganimda ishchilardan diplom so'raysizlarmi yoki kerakmi deganimda so'ramaymiz. İşe kiriş için, işler için bu narsa muammo emas, lekin nima desa bo'ladi? İkide bir xil darajali odam bo'ladigan bo'lsa, lavozim oshish kerak bo'ladigan bo'lsa, diplomi bor odamni lavozim oshish anaqasi ehtimoli ko'proq deb gapirishdi.
Siz şunu nima deb o'ylaysiz? Umuman universitetda o'qish sizga nima berdi? Kerakmi o'zi? Hayır, bu juda ham yaxshi savol. Shu kunlardagi hot topiklardan bittasi desa ham bo'ladi. Ayniqsa IT texnologiyalarining orasida, kadrlarning orasida. Именно endi savolni general so'radingiz, ya'ni umuman diplom kerakmi? Sohaga bog'liq. Masalan, IT texnologiyalarda именно agar programmist bo'laman desangiz, dasturchi bo'laman desangiz, mani fikrimcha ham diplomingiz bo'lishi shart emas. Ya'ni programmist bo'lish uchun bu o'ziz o'rganasiz, o'zini ustingizda yaxshi ishlash kerak. O'ziz soft skill'ni yig'ib, hard soft skill va soft skill'ni o'ziz yig'asiz buni. Endi hali aytganingizdek, ikkita kandidat bir joyga competition qilayotgan bo'lsa, unda aytganingizdek diplomi bor yutish ehtimolligi katta. Chunki bizani haliyam 20 hozirgi holatdagi ham barcha odamlarni mindseti baribir diplomga qaratilgan ko'proq. Lekin bu degani diplom yo'q bo'lsa dasturchi bo'lolmaydi degan narsa emas. Bemalol ayniqsa chet elda hozir bu narsalarni ko'p ko'rib turibmiz. O'sha job description'larni qarasak ham qualification qismiga diplomi kerak deb yozilgan job description'lar ko'p aksariyati yo'q desak ham bo'ladi. Endi bu kompaniyaga ham bog'liq. Har bir kompaniyani o'zini talablari bor, bilasiz. Lekin asosiy startuplarda shu kunlarda so'ramaydi deb o'ylayman. Endi bu narsani so'rayotganim, yani ikkinchi sababi kimdirlar aytadi, masalan Bill Gates universitetda o'qimagan, Steve Jobs o'qimagan, endi ular o'zligi biznes qilishganda, ular o'zligi boshlab ketishgan, biza ishga kirmoqchi bo'lgan odamdan so'raydimi yo'qmi? Mandan shu paytgacha bir marta so'rashdi, hozir oxirgi ishga kirgan joyimda u ham prosta kopya qilib olib qo'ygani, ja bo'lmasa kolleji bitirgan haqida diplom kerak edi işte de. Endi sizlarni darajalarga chiqqanda nima bo'ladi? Shularni so'ramoqchi edim. Yani doğrusunu etkendi. Ben topşırgan anakaga pozisyaga o da diplom soralgan yani. Kamida magistratura deb yozilgan edi. O'shaning uchun mandan so'rashgan, lekin so'raganda ham endi ko'proq o'sha yuristlar so'ragan. To'g'risini aytgan. Biz kompaniya Amazon'ni o'zidan diplomingni ko'rsat deb so'ragan yo'q, lekin o'sha viza protsessini qilishimiz kerak, shu diplomingni ko'rsatgin deb aytishgan. Bu narsa haqida bir eshitgan edim. Viza aynan ishga kirish uchun emas, viza qilish uchun kerak degan. Ha, shuni aytolmadim. Hop, keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, yana ko'p so'rashadi. Matematikani bilish kerakmi? Dasturchi bo'lish uchun matematikani bilish kerak bo'ladigan bo'lsa, qanaqa bilish kerak deb men o'zimdan ko'p so'rashadi, chunki auditoriyamiz endi kirib kelayotganligini, dasturlashga kirib kelayotgan odamlar bo'lganligini hisobga oladigan bo'lsak, maktabda o'qiydiganlar, kollej litseyda o'qiydiganlar bor. Shuning uchun qiziqishadi. Men aytaman, bilish kerak obязательно deb. Qanaqadir darajada, masalan 8-sinf matematikasigacha deylik, ja oliy matematika bo'lmasa ham. Siz o'z fikringiz qanaqa? Ha, bu yaxshi savol. Ma o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam, birinchi o'zi matematika bilan dasturlashni qanaqa bog'liqligi bor. Mana shundan boshlaylik. Chunki o'zi asosiy asosda shu narsa yotadi-da. Ya'ni matematika ham bitta misolni, masalan, yechishni turli xil yo'llari bor. Lekin rezultat bitta. Ya'ni bu yana aniq fan. Ya'ni aniq siz nima qanaqa son beryapsiz, o'sha songa inputga qarab, ya'ni berilgan songa qarab anaqa rezultat o'zgaradi. Dasturlash ham xuddi shunaqa deb bilaman. Ya'ni sizda logika bo'ladi, matematika desak sizga logika bo'ladi. U logikani aniqlik bilan yechasiz. Ya'ni u yerda mavhum narsani o'zi yo'q.
hammasi aniq narsa. Masalan birga ikkini qo'shasiz, o'sha javobini olib qaysingadir masalan qaysi boshqa metodga berasiz va boshqa boshqa bir xil logika. Endi boshqa tarafdan oladigan bo'lsak, sizda masalan hosila yoki nima deydi qanaqadir integral tenglamalar bo'lardi. O'shalarni hiç kaçan dasturlaştı, işletmeyiz. Onu benimce şu narsalardan korkup kopçilik savalı verirdi şu narsalardan. Yani ben bütün ömür şu hasılanı, integral tenglamalarını işlep, şu kompüterde dastur tuzar mı ki ben degen hayal bana. Peki o narsalara kere giyemez, doğrusunu etken. Kompüter o narsalarını şu mi diyelim. İkinciden doğrusunu etken de o narsalara tayor yeçinden cüde ko. Tayor bibliotekala, kerak bo'lsa frameworklarni ichida ham tayyor matematik hisoblashlar hammasi tayyor. Faqat kerakli metodni chaqirib ishlatsa bo'ldi. O'shaning uchun aytmoqchi bo'lganim, matematikadagi ishlash usulini kompyuterda dasturlashda ishlash desak ham bir xil bo'ladi. Ya'ni algoritmlar ham o'sha steplardan tashkil topgan. Matematikani hisoblashda ham birinchi qavsni ichida hisoblaysiz, keyin masalan ko'paytiruv, bo'luv va hokazo hokazo. Algoritmlarda ham birinchi qanaqadir qismni qilasiz, undan chiqqan natijani keyin qaysisigadir qilasiz. Xuddi shu narsa deb bilaman. Lekin bir tomondan olib qaraydigan bo'lsak, o'sha algoritmlarni, o'sha bibliotekalarni ham yozgan dasturchilar o'zi chuqur matematikani o'rganishgan, to'g'rimi? Demak, boshida kirib olish uchun, dasturchi bo'lish uchun kerak emas, injener research qilish uchun matematikani ko'p bilish kerak, to'g'rimi? Shunaqa desam bo'ladi. Endi to'g'risini aytganda, masalan, işte programmirovaniyda ham qaysi sohangizga bog'liqda. Masalan, data science bo'ladigan bo'lsangiz, qanaqadir hisoblashlarni qilib, distribution logikalarni qilib, masalan, qanaqadir vizualni ko'rsatmalarni qilishingiz kerakdir balki. Yoki qanaqadir yechimlarni qilishingiz kerakdir. To'g'rimi? Data setlarni ustida qanaqadir qiyin tenglamalar yoki boshqa hisoblashlarni qilishingiz kerakdir. Shunaqa deb tushunsak ham bo'ladi. Bizaga oxirgi marta, chunki universitetda probability and statistics degan fan bo'lganda, ya'ni machine learning o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsanglar bu fanni o'qinglar deyishganiga qiziqqan edik. Doğru, ha. Machine learning şu kullarda işletiladı desek hem bolada. Peki hala etkilerim de. İşte tayyor korkadıkken narsaymaz. Tayyor bibliotekiyle cüde kovu narsaya. Hala etkilerim de frameworkların içi deyem. Yok ki GDK mesela o şaman içi deyem. Hamas'ta library ile tayyor include. Ve bana çakırıp işletişiz mümkün onarsa. Şu işletişi bilse oldu demek. Ha, Başlangıç. asosiysi o'sha logikani bilib, ya'ni algoritmni yaxshi tuzib olib, birinchidan keyin ikkinchi qanaqa keladi, ikkinchidan keyin uchinchi nima qilaman, shularni hammasini step step qadamma qadam chiroyli dizayn qilsa, xohlagan natijaga erishsa bo'ladi deb o'ylayman. Qiyin misolni yetish hojati yo'q. Şey demek doğru bol olup gereli joyda gereli narsani işletiş gerek. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, ben o'zim oxirgi 6 oy ichida web dasturlash, shu HTML, CSS, JavaScript bo'yicha dars berib ko'rdim 30 tacha odamga i shunaqa vaziyat keldi. Aynan boshida layoutdan keyin JavaScript'ga o'tganimizda o'quvchilarim qiynalib qolishdi degani siqilib qolishadi. Nimaga deydigan bo'lsak, aynan dasturlash ichiga endi kirib kelayotganligi uchun mantiq ishlamay qoladi yoki boshqa narsa bo'ladi, tushkunlikka tushib qolishdida. Siz man o'zimda ham bo'lgan bunaqa vaziyat, sizda shunaqa vaziyat bo'lganmi? Qachonki tushkunlikka tushib qolgansiz, yig'ishtirib tashlab ketmoqchi bo'lgansiz hamma narsani, manga emas ekan degan paytlaringiz bo'lganmi? Yo'q, hammasi shu paytgacha tekis ketyaptim. Ya, hiç kaçan tekst bulmasa gerek, bu hayatta uzun tekst bulmasa. Şuna kadar. Şimdi uzun tecrübemle ite diyeyim
Bu rostini aytganda bu har bir sohaga tegishli savol. Ya'ni именно dasturchida muammolar ko'p bo'ladi deb beriladigan savol emas. Haqiqatda masalan qiyinchiliklar bo'ladi. Ayniqsa o'sha birinchi karyerangizni boshlagan paytingiz, birinchi o'ziz individual tasklarni olgan paytingiz qanaqa qilib yechim topib, o'sha yechimni implementatsiya qilib, o'shani bajarish kerak. O'sha paytlarda yaxshigina qiyinchiliklarga duch kelasiz. Bu paytda ko'proq siz savolni berganingiz sizda bo'lganmi tashlab ketmoqchi bo'lib deb aytasiz. Ben qanaqa yo'l tutganman? Masalan, menda ham bo'lgan bu vaziyatlar. Qaysi paytlarda? Ayniqsa deadline paytlarida. Proyektingiz bo'lsa, deadline'ingiz bo'lsa, boshida tajribangiz kam bo'ladi. Bitta masalan, bitta task olsangiz, proyekt olsangiz, 10 kunda qilaman, 15 kun qilaman deb premiyani belgilaysiz. Lekin o bilmaysizki, uni qilish uchun juda ko'p effort yoki time, vaqt juda ko'p ketadi. Juda ko'p narsani bilish talab qilinadi. O'sha paytlarda deadline'larni osonlikcha o'tkazib yuborishingiz mumkin. Biz buni projectda estimation deyishadi. Estimation timeline'larni yaxshi qo'ymaslikdan kelib chiqqan deb bilaman ben, o'zim tajriba. Bu paytda qanaqa yo'l tutganman? Deadline'a yaqinlashib qolgan payti hamma tasklarni, ya'ni nima qilish kerakliklarini belgilab turib, o'zimdan juda katta, masalan, 10 yillik, 15 yillik tajribasi bor injenerlardan borib maslahat so'ragan. Mana shunaqa vaziyat. Ozgina qolsa o'sha deadline. Hammasi rasvo bo'ladi, shuning uchun menga to'g'ri yo'l ko'rsatgin. Bo'lmasa aytganingizdek o'sha bosh urilib tashlab ketsamikin bu sohani, yoki tushkunlikka tushishingiz bo'ladi. O'sha paytlarda yordam beradigan narsa birinchisi maslahat olish kerak. Tajribali insonlardan. Keyin yana bitta narsa, boshida xatoliklar juda ko'p olasiz, bilmaysiz. Ya'ni yosh dasturchilar qariydi, xatoni oladida, hozir to'g'ri, endi hozir Stack Overflow'ga kirsangiz aksariyat yechim bor. Lekin masalan ben boshida 5 yil embedded sistemda ishlaganman. O'shanda kernel tarafda ham yoki boshqa bir C++ yoki FPGA'larda kod yozganimda uni o'zi internetdan ham topishni iloji yo'q bu xatoliklarida. O'sha Xilinx degan kompaniyalar ishlab chiqqan mikro servislarni o'shalarni data sheetlar bo'lardi. O'shalarni o'rganib chiqish kerak. O'shanga men aytmoqchi bo'lganim, erinmasdan o'sha xatoliklarni analiz qilish kerak. Ya'ni nima uchun bu xatolik kelib chiqyapti? Qanaqa yechimlari bo'lishi mumkin? Shuni sekin-sekin o'ylash kerak. Shoshmasdan, sekin-sekin o'ylab, o'shani asosiy sababini topib, yechimiga harakat qilgan yaxshi deb bilaman. O'sha eng katta motivatsiya bo'ladi. Ya'ni o'shani xatolikni yechganingizdan keyin o'ziz o'ylaysiz, zo'r ish qildim. Ya'ni hordiq olasiz-da o'shanda. O'z programmistlarni asosiy bitta motivatsiyasidan biri ham shu. Keyin Muammolaringiz. muammoni yechgandan keyin, tayyor solution topgandan keyin o'zi hordiq oladi. Maza qilib deb bugun beshga ketdim deydi. O'shanga o'xshab. Shunaqa aytsam Xatoliklar. bo'lmasa kerak. Xatoliklar ustida ishlash kerak deganingizda, hozir mana Stack Overflow haqida gapirdingiz. Stack Overflow'ni ham ishlatishi bilish kerak-da, o'zi bir tomondan olib qaraydigan bo'lsa. Bir xil odamlar bor, ya'ni o'rganayotganlar nima qilishadi? Ingliz tilini biladigan bo'lsa, qidirib topib olishadi. Agar ingliz tilini bilmaydigan bo'lsa, bir-biridan so'rab yoki boshqa joylardan qidirib yuradi-da. Aynan umuman dasturlash uchun yoki o'rganish uchun, ishlash uchun ingliz tili, chet tilini bilish qanaqa kerak deb o'ylaysiz? Qanaqa darajada bilish kerak yoki de o'ziz til o'rganishingizda qanaqa bo'lgan? Aynan dasturlash uchun o'rganganmisiz yoki de
oldin til o'rganib, keyin dasturlashga o'tganmisiz? Proses. Yaxshi savol. Xullas, o'zi savol bermasangiz ham mana shu narsani bir aytib o'taman dedim. Ya'ni hozir dasturlash bo'ladimi, boshqa soha bo'ladimi? Hozir globalizatsiya, 20. asrdan farqlimiz. Hamma resurslar tayyor. İngiliz tilini obligatoriy o'rganish kerak. İngiliz tilini o'rganmasdan yo'l ochiladigan yo'llar torayishni boshlaydi. Kamayishni boshlaydi. Qancha tilni bilib mutaxassis bo'lishni boshlasangiz, o'shancha sizga talab ortishni boshlaydi. O'shaning uchun men yoshlarga shu narsani aytmoqchiman. Obligatoriy bo'sh vaqtingiz bo'ldimi, til o'rganing. Balki bitta ingliz tilini emas, boshqa tillarni ham o'rganish kerak. Masalan, Xitoyda hozir ekonomikamizda 60% o'sha til. Yoki boshqa tillar, masalan, Koreyada yurgan paytim masalan, birinchi borganimdan tilga ko'proq e'tibor qilganman. 2 yil davomida pastayanlik koreys tilini o'rganishga harakat qilganman. Nima uchun? O'sha muhitni odamlar bilan gaplashasiz, o'z networkingizni kengaytirasiz. Til juda muhim. Endi man ingliz tiliga keladigan bo'lsak, maktabda bilmasdim. To'g'risini aytib qo'yay. O'qituvchim даже shahodatnomam bo'lardi-yu. O'shanda ham o'zi hech narsani bilmaysan, kelmaydi senga 4 qo'yib beraman. Esimda bor. Universitetda ham ikkinchi kursda o'shanda ham A bilan B gruppa bo'lardi. O'shanda B gruppada yurardi pastdan. Keyin xullas nima bo'lgan? O'sha ikkinchi kursda asosan hali aytganimdek kompyuter qo'limda bor. Keyin o'zimni ustimda ishlashni boshladim. O'shanda bilganman. İngiliz tili kerakligini, İngiliz tili muhimligini sezganman. O'shanda nima qildim? Shu o'qituvchimiz o'tadigan shu bong kitob bo'lardi. Bongini oldim. O'zim hammasini yechib chiqdim bitta bitta. Undan keyin Murphy'ning kitoblari bo'lardi. Hammasini yechib chiqdim 1 2 3 4. Advanced qoldi lekin to'g'risida yashil kitob bo'lardi, Advanced. O'qim. Keyin British konsulga a'zo bo'lib, o'shatdan har xil istoriyalarni olib kelardim, audiolarni olib kelardim, disklarni olib kelardim, eshitardim. Yoki hech bo'lmasa o'sha ovqat qilayotgan paytda ham diskka anaqa qo'yib, kinolar bo'lardi. Pride and Prejudice degan. O'shalarni qo'yib ham hech bo'lmasa quloq o'rganish uchun shunaqa qilardim. Keyin yana bitta zo'r metod qildim. O'sha 3-chi kursga o'tganimdan har kuni ertalab 7dan 7:40 gacha 40 minut ingliz tili turib, ingliz tili qilardim. 40 minutda yaxshi fokus qilardim-da. Ertalabki o'sha yutib ketdim. O'sha yutuq bo'lganman uchun deb o'ylayman. Shuna. İngiliz tili. Maqsad qo'ysa, xullas o'qisa bo'ladi. İngiliz tili judayam murakkab til emas. Manimcha kars tili undan 5 qat murakkab to'g'risida. Hozir demak siz o'zbek tilini bilasiz, ingliz tilini bilasiz, koreys tilini bilasiz. Undan tashqari yana tilla bilasizmi? O'rganganingiz. Rus tili. Java, Rus tili. JavaScript. Shunaqa desam bo'ladi. Endi Koreyada bo'lganim uchun qo'shimcha koreys tili, shu ingliz tili, ruscha deb muhit bo'lmagan-u, lekin amallasa bo'ladi. Shunaqa. Tushunarli. Ingliz tilini o'rganish haqida o'zingiz aytib berdingiz. Men ham shunaqa vaziyat bo'lgan. O'rganayotgan paytimda Friends degan serial bor. Bilsangiz, hamma ko'radi ingliz tili o'rganayotganlar. Shuni qo'yib ishimni qilib yoki matematikamni ham qilib o'tirardim-da quloq o'rganish uchun. Shunaqa. Asosiysi o'sha miya qabul qilishni boshlash kerak-da. O'sha nuqtadan o'tib olsa, o'sha stress holatidan o'tib olsa, keyin o'rganish ham oson bo'ladi. To'g'risini aytganda.
Yana keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, hobi masalasiga keladigan bo'lsak, masalan, shu yuzda olis bo'ladigan bo'lsa, ish bo'ladigan bo'lsa, ikkalasidan ham masalan bo'sh vaqtingiz bo'ladi yoki de umuman boshqa ishlar bilan shug'ullanib turasizmi ishdan tashqari? Kimdirlar rasm chizadi, anu gitara chaladi, pianino chaladi, shunaqa eshitganman-da. Adashmasam Google'da ishlaydigan Nodir To'raqulov aytganlarida kimdir bilan anu Google ofisida pivo qaynatib pivo qilishadi deb eshitgan edim. Hobbiysi shunaqa dasturchilarni bor. Sizda ham shunaqa hobbiz bormi o'zizda? Endi yaxshi savol bo'ldi. To'g'risini aytganda ko'proq endi oila davrasidaman. Bolalar bilan shu kunlarda bolalarni iloji boricha improvement, to есть improvement degandan ko'ra nima deydi, nimadir o'rgatishga. Ya'ni kattasini masalan velosiped haydashga, kichkinasini skuter yoki roller ski shunaqalarga ko'proq bag'ishlaganman. Lekin undan tashqari o'zim rubob chalib qo'shiq aytaman. Yoshlikdan qolib ketgan hobbi desam bo'ladi. O'sha 4-chi sinfdan rubob chalganman. O'shanda bir hofiz bo'lardi o'zimizni. Biz qishloqda tug'ilganman masalan. O'sha qishloqda hofiz aytgan, sen o'zing chalib yuribsanmi deganda, shunga kel mani uyimga xohlasang o'zim o'rgataman tekinga. Men borganman, har haftada 2 marta o'rgatardi o'zimga individualniy. Keyin ancha har xil anaqalarga bordik, nima deydi, bellashuvlar bo'lardi. Yoki undan tashqari Navro'z bayramlariga qo'shiq aytishga borardim. Shunaqa qilib o'zim Qashqar rubobini olib yuraman постоянно, uyimda hozir ham bor. Shu bolalar uxlagan payti yoki o'zim qolsam bemalol chalib, bemalol qo'shiq aytib shunaqa qilib yuraman. Yaxshi tarafidan bittasi o'zi charchab kelganingizdan keyin shu bir charchasangiz rosta hordiq beradi, hordiq olasiz-da. Shunisi ham bor. To'g'risini aytganda. Keyin yana har xil gaplar bor, masalan shu muzika insonga juda pozitiv ta'sir qiladi. Miyani ayniqsa dam olish kerak. Hammamiz bilamiz bu narsani. Ayrim Harvard'da masalan professorlar bor, shundoq eshitganman. Harvard'ga o'shani fakultetiga agar professorni qo'liga kirgan bo'lsangiz, bitirib chiqayotganingizgacha bitta instrumentni o'rganishingiz shart. O'sha sizni kreativitizni ortishga ham yordam beradi muzika. Xullas, shunaqa desam bo'ladi ki, suzishni ham yoqtiraman. Yoshligimdan suvni yaxshi ko'raman, to'g'risini aytganda. Shunga qo'shimcha, endi hozir pandemiya bo'lgani uchun bormay turibman, lekin Koreyada yashab yurgan paytimgacha har doim boraman suzishga. O'zi demak musiqa bilan shug'ullanasiz, rubob chalasiz, bu hobbiz bu sizni. Bu anaqalaringiz haqida hamkasblaringiz yo Amazon'dakiler bilishadimi o'zi? Qanaqadir festivallar bo'ladimi? Masalan, har xil joylardan kelganlar ishlashadi-yu endi baribir. Multinational company deb aytadigan bo'lsak, hamma o'zini masalan milliy instrumentini chaladi yoki shunaqa festival bo'lishi mumkinmi? Yo pandemiya sababli bo'lmadimi? Hozir 10 oydan beri ishlayotgan bo'lsangiz. Yo'q, hozir masalan parklarda uchrashish mumkin. İşte ben işe girgen paytımdayım, bizden işte menajerimiz organizat kıldı, parkta hamamız uçuraştık. Uşan da hut beytkenizde kim nima talantı bulsa ok kesin. Bola aksariyette şu gitara bağırıp, hoş edildi. Şuna kıldık. Şimdi bu paytta ben hali yengim ben, urf odatlarını, yuki kamanda hakkı da tuğluğum, önce bilmem için. Şimdi o var gelme, de ki zaparlayıp ya eğer imkanı bu kosa benim olan bu barışım bu ki. Haklısın. Korku geçişmezse böyle değil. Sorumuz o da şunge geldi. Ketme ketli bir hocam doğru kep kaldı. Musika hakkında yapılaşa diyen musik. Dasturlaş payeti de kuple harhal musikale iştişadı. Şu yordan beradi, fokus qilishga deyiladi.
siz o'zingiz ish qilayotgan paytingizda yoki bu narsa o'rganayotgan paytingizda shunaqa qo'yib qo'yasizmi yoki de sizni konsentratsiya qilishingizga, fokus qilishingizga xalaqit beradimi bu narsa? Musiqa xullas vaziyatga bog'liq. Ya'ni agar men realni fokus qilishim kerak logika bo'ladigan bo'lsa, masalan aytaylik, har bir biznes logika, unda xatolik bo'ladigan bo'lsa, million dollar masalan kompaniya zarar ko'radi yoki xatolik ketadi, to'g'rimi? O'shanaqa bo'ladigan bo'lsa, musiqa hech qachon qo'ymayman, hamma narsadan o'chiraman, faqat fokus qilaman. Lekin odatdagi qiladigan ishlarim uchun men ham musiqa qo'yaman har doim. Yoki podcastlar qo'yib qo'yaman, yoki radio eshitib ish qilaman bemalol. Endi shu yerda bitta narsani aytadigan bo'lsam, o'zim sal musiqaga qiziqadiganroq bo'lganim uchun musiqada ham tonlar bor. Buni anaqa nurlar deb aytsak ham buni alfabetda gamma nurlari bor. O'sha ilmida gamma nur insonni anaqasiga, miyasiga juda dam beradi. Buni bizani g'ijjagimizda g'ijjak bor-ku, o'zbek anaqasida traditsiyamizdagi g'ijjak cholg'u asbobida ana shu narsa bor deb bilaman. O'zim aniq buni kimdir masalan research qilib qanaqadir paper yozganini ko'rmaganman-u, lekin shuni solishtirib bilaman. Shu cholg'u asboblarni ichida g'ijjakni agar chalgan bo'lsa, o'sha ham yaxshi yordam beradi. Lekin bizani anaqa nima deydi? Qo'shiqlarimizni ko'proqda estradadan ko'ra mana og'ir qo'shiqlarimiz ko'proq menga masalan yoqadi, to'g'risini aytganda. O'shalarni qo'yib ham qo'yaman. Qo'yib bemalol ishlay olaman. Lekin Hmm. Billboard'da, hali aytganimdek Spotify'da, musiqalarni, podcastlarni bemalol qo'yib eshitib, ish qilish qilaman deb hisoblayman. Demek to'liq fokus qilish kerak bo'lgan paytda hech narsa eshitmaysiz. Boshqa paytlarda, odatiy ish paytida. O'zi ishga kirgan bo'lsangiz, hozir 10 oydan berimi yoki de o'zi umuman ish faoliyatingizni olib qaraydigan bo'lsak, shunaqa vaziyat bo'lganmi? Qachonki bundoq shunaqa yomon xato qilib qo'ygansiz, uyaladigan yoki de gap eshitadigan, qovun tushirgan deydi o'zbekchasiga. Shunaqa vaziyatlar bo'lganmi? Manimcha hamma programmistlarda bo'lsa kerak u, chunki tajriba orttirgan sari o'zingizni xatolaringizni kamaytirishni boshlaysiz. Bu degani hech kim xato qilmaydi degani emasdi. Ya'ni biz insonmiz, hammamiz xato qilamiz. Uni xato qilgandan qanaqa foydalanganini, ya'ni shu xatodan ham bir narsani o'rganish mumkin. Shuni qancha o'rganib, qanchalik to'g'irlash asosiy muammo. Qovun tushirish masalasiga keladigan bo'lsak, hozircha Xudoga shukur Amazon'da bo'lmadi. Bo'lmasin ham. Lekin yoshlik deganimda, shu boshida ishga kirgan paytlarim, lekin masalan shu hali aytganimdek Timon, Ticketmaster'da ishlagan paytlarim, qo'rqmasdan juda katta logikalarni birdaniga deploymentga tashlagan paytlarim bo'lgan. O'shanda xatoliklar ketgan paytlari ham bo'lgan. Uni hali aytganimdek, hamma xato qiladi. Bemalol qo'rqmasdan, men xato qildim, buni men o'zim to'g'irlayman deb tez to'g'irlab qilib ketaverish kerak. Demak, Amazon'da bo'lmasin, biz ham yaxshi niyat qilib turamiz. Sizga omad tilab. O'zimda ham birinchi qilgan proyektimda Git ishlatishni bilmaganligim uchun proyektni yangi versiyasini papkaga bo'lardim-da har doim. Birinchi versiya, ikkinchi versiya o'zgartirib, yangisini o'chirib o'rgan edim. Deadline'ga yaqin qolgan. Keyin Git ishlatishga to'g'ri kelgan, aytganingizdek, yani xatoni ustida ishlab. To'g'ri. Keyingi savol, umuman ishga kirish protsessi haqida gaplashadigan bo'lsak, Amazon
ne anu fen kampanyalarının içindeligini bilemez. O joyga kirish juda ham qiyin. Qiyinligining sababi endi anaqa raqobat kuchli, bitta o'ringa juda ham ko'p dasturchilar to'g'ri keladi. Shu intervyularga tayyorlanish jarayoningiz haqida gapirib bera olasizmi? Intervyuga tayyorlanish algoritm beta structures and algorithms mashlarni yechishdan boshlangan. Ya'ni online portallar bor. Hozirgi yoshlar yaxshi bilishadi. LeetCode, HackerRank yoki Codeility. Har xil masala yechsa bo'ladigan portallarimiz bor. O'sha yerda o'tirib masalalarni yechganman. Keyin Amazon'da yana asosiysi bu yerda 14 ta leadership prinsiplari bor. O'shalar bo'yicha savol beradi. Shularni har bittasini qarab chiqib, shularga tayyorlanganman. Keyin qilgan ishlaringizni hammasini chiroyli qilib, tartiblab, qaysi ishingizdan nima o'rgangansiz, hozir qayta qilsangiz nimani yaxshiroq qila olasiz? Shularni hammasini analiz qilib chiqaman. Chunki bitta intervyu emas, Amazonda bilasiz, bir nechta bosqich bo'ladi. Uchinchi bosqichini o'zida to'rtta intervyu bo'ladi. On-site intervyu deyishadi. O'shanga buni bitta algoritmlarni o'ziga tayyorlanib, osonlikcha o'tib ketish qiyin. O'shaning uchun butun tajribangizdan kelib chiqib, o'zingizda ustingizda ishlaganingizni ko'rsata olishingiz va kompaniyaga mos kelishingizni ko'rsata olishingiz kerak. O'shanga mana to'g'risini aytsam, ko'p kitoblardan foydalandim. Masalan, birinchisi o'sha ko'pchilik biladi, Cracking the Coding Interview. Yoki mana oldimda turibdi. Beta Structures and Algorithms in Java degan. Bu kitob menda ham. Javani. Java masalan, men ko'proq Java'da specialize qilganim uchun shu kitobni hammasini ko'rib chiqqanman. Keyin asosan masalalarni yechganman. Hali aytganimdek, LeetCode yoki boshqa online coding platformalarda. Hozir buni o'zingiz aytib o'tdingiz, aynan texnika texnik tarafdan tashqari, algoritm data strukturadan tashqari leadership principles bo'yicha savol bo'ladi. Bu savollarga ham onlayn tayyorlansa bo'ladimi yoki de boshqa kitob o'qish kerakmi yoki de u bugun ishga kirgan odam bilan gaplashish kerakmi? Shu savol ham tushdi-da o'zi. Texnikni taraf tayyorlanish bilishadi, bu tarafga qiynalayotganlar bor ekan. Behavioral interviewlarga yoki de. Buni to'g'ris ma'lum bilmadim qanchalik tayyorlanish kerak, lekin o'sha Amazon saytiga kirsak ham leadership principles deb yozib qo'yibdi 14 ta hammasini. O'shani hammasini bitta-bitta o'qib chiqish kerak. Ya'ni har bitta masalan customer obsession. Ya'ni klientlarga siz qanchalik yaxshi xizmat ko'rsatgansiz, to'g'rimi? O'zingizni tajribangizdan kelib chiqasiz. Shunaqa situatsiyalarni so'raydi, shunaqa situatsiya bo'lganmisanda customerlar bilan ishlagan, klientlar bilan ishlagan deyishadi. O'sha paytda klientlar bilan ishlaganingiz, unga yaxshilik qilganingiz, shularni yoritib o'tsangiz bo'ldi. Uni mana shu yerda bir narsani aytib o'tsam, leadership prinsiplarini savol berishidan sabab nima? Siz o'sha tajribangiz davomida shu prinsiplarga mos kelgansiz, ya'ni shu prinsiplarni qo'llab-quvvatlagansiz. Bundan keyin ham shu prinsiplar bo'yicha ish qilasiz. Shu narsani tekshirishingiz kerak. Tushunarli. O'zi bemalol uni menimcha onlaynda qidirsa, o'sha Glassdoor'larda ko'pchilik o'zini tajribasini share qilishgan. O'shandan o'rgansangiz ham bo'ladi. Agar mabodo kimlardandir eshitaman, real, to'g'ri true story'larni eshitmoqchi bo'lgan kadrlar bo'lsa agar.
internetda qidirib ko'rsa bemalol topsa bo'ladi informatsiya. Texnik intervyuga tayyorlanayotgan paytingizda, masalan, siz endi tajribali bo'lib oldindan boshqa ishxonada ishlab kelganingiz uchun balkim ishlash osonroq bo'lgandir. Aynan masalalarni yecholmaydigan bo'lsa, u yerda ham har xil darajalari bor-ku undan tashqari. Nima qilish kerak? Yoki sizga yordam beradigan, yoki birga masala yechadigan odamlaringiz bo'lganmi? So'raydigan yoki faqatgina kitobni oldin o'qib, o'shanga aloqador masalalarni yechganmisiz? Qanaqa tayyorlanish masalasi? Tayyorlanış davomida. Tayyorlanış davomida to'g'ri masalan stack bo'lib qolgan paytlaringiz deydi-yu. Ya'ni bitta joyga to есть bitta chuqurga tushib qolgan paytlaringiz bo'ladi. Chuqurdan qanaqa chiqib ketish kerak paytida kimlardandir yordam so'rasangiz bo'ladi. Endi rostini aytganda man so'raganman bolalardan. Hozir bemalol aytishman mumkin. Lekin bir ikki o'rtoqlarim bor, yaxshi algoritmlarni bilishardi. Ulardan so'raganman, bilmaganimni. Yoki kerak bo'lsa birga o'tirib masalani yechganmiz. Lekin asosan o'sha o'rganish nimadan bo'lgan? O'zingizni ustida ishlashingiz kerak. O'zingiz shu algoritmlarni, data structure'larni yaxshilab bilib, qaysi paytda qaysini qo'llash kerakligini yaxshi bilish kerak. Keyin masalalarni yechgan paytda ham tushunmasangiz, maksimum 2 soat vaqt ajrating. Undan keyin yecholmasam, masalan borardim-da yechimini qarab, o'sha yechimini yaxshilab tushunib, keyin o'zim boshqatdan yozaman. Shunaqa qilib ham ko'p o'rganganman, to'g'risini aytsam. O'zingizni ustingizda ishlash deganda, demak bu kitob o'qish yoki qanaqadir onlayn kurslarni ko'rish. Man shunaqa tushundim o'zim. Aynan kitob o'qishga dasturlashni o'rganishda nimaga ko'proq tayangan yaxshi? O'sha onlayn kursni ko'rish kerakmi? Coursera, Udemy, boshqa kurslarimiz bor, kitoblar bor. Siz qaysi resurslardan foydalanasiz? O'rganish Bu uchun. ham zo'r savol bo'ldi. Xullas, buni vaziyatga qarab aytmoqchiman, bitta javob bermoqchiman. Ya'ni qaysi resurslardan deganizda, masalan, boring siz language o'rganmoqchisiz, qanaqadir programmirovani yozing. Eng zo'r resurs doc bo'ladi. Ya'ni o'sha tilni tushuntirgan, metodlarini tushuntirgan dokumentatsiyasi bo'ladi. Masalan, Java oladigan bo'lsangiz, Java docdan zo'ri yo'q. Shu Java docga borib, hammasini bitta metodni, bitta klassni ichiga kirib, hamma metodlarni qarab chiqsangiz, u qaysi holatda qanaqa ishlaydi, qanaqa exception yuboradi, hammasi yozilgan. Даже версиялары ham фарқ қилишларгача ham лозим. Мана шу тил бўйича фақат докни маслаҳат берардим. Буни мана ҳам ўзимнинг фикрим, бошқаларда ҳар хил бўлиши мумкин. Ким бир китоблардан зўр фойдаланишади. Ёки энди бошқача қилиб айтадиган бўлсак, тажриба орттирган сари кўпчилик бутун системани, масалан, микросервислар дейлик. Yoki data science yoki AI shularni shunaqa sohalarni qaraydigan bo'lsak, trendlarni desak, bu trendlarni o'rganishni yaxshi yo'llari manimcha onlayn kurslar bo'lsa kerak. Onlayn kurslardan tez va aniq informatsiyani ko'proq olamiz. Endi kitoblarni qachon kerak? Kitobda shunaqa yoziladiki, bitta sohani uzki tushuntiriladi odatda. Masalan, aytaylik, Java'chilar bo'ladigan bo'lsa, aniq bilaman, effektiv Java'ni ko'pchilik yo'q. Shu Josh Bloch degan Spring Framework'ni founder bor, shu yozgan kitob bor. O'sha yerda masalan, qachon streamni maslahat bergan yoki qaysi paytda qanaqa obyektlarni interfacing qilish yoki boshqa boshqa
yaxşı yaxşı maslahatlar məni verin. Üşəndə etmoqçuman ki, o sizge qançalik çukur informasiya kereyi bölədiyən bosa, kitab qatırış kereyi. Peki, xali yengi kirk yazısını kurs alış kereyi. Malif kereyi. O zaman şu metodda faydalanıyor. Doğrusu dedikken mesela, hazır hiç narsanı bilmadım mı? Machine learning yengi entirdim mi? Beginner kursla cidako. Birinci uşan okudurum. Kiyen, seken seken uşa sohbaya içkarga qarab kirib olmuş. Aynen kitobli javobingiz uchun rahmat. Tushunarli bo'ldi bu narsa juda ham. Demak, o'zimizni nima xohlayotganimizga qarab shu tanlov olamiz, demak. Aynen kitoblarga keladigan bo'lsak, shunaqa savollar berilgan. Texnikiy kitoblardan o'zi ko'ryapmiz, yoningizdan kitob turganidan kitob o'qiysiz. Bunaqa o'zingiz ustingizda har doim ishlaydigan odamsiz. Masalan, aynan dasturchilar o'qishi kerak bo'lgan qaysi yo'nalishdan tashqari dasturchilar o'qishi kerak deb maslahat beradigan kitoblaringiz bormi? Da, endi bularni mancha kamroq bilar ekanman shekilli. Hozir xayolimga kelganda endi ikkita bo'lyapti. Ya'ni yosh dasturchi bo'ladimi, tajribaliroq bo'ladimi? Endi juda tajribalilarni bilmadim. Bizga kerak tajribalilardan maslahat. Lekin masalan, o'zimni vaziyatimdan kelib chiqadigan bo'lsa, masalan, birinchisi o'sha Uncle Bob deymiz. O'sha Uncle Bobni clean coding. Clean code degan kitobi bor, u juda mashhur. Yoki clean architecture degan kitobi bor, u ham juda yaxshi. Keyin pragmatic programming degan kimdir David Thomas'ning kitobi bor. O'sha ikkinchisi chiqdi yaqinda, o'zim ham o'qib ko'rdim. U ham yaxshi. Shunaqa abstrakt ham deb bo'lmaydi, nima deydi, maslahatli kitoblar dedik. Shunaqa kitoblarni o'qigan yaxshiroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki bu biror bir soha degandan ko'ra, masalan, siz microservice'ga specialize qilganmisiz, unga ham bog'lanmasdi. Yoki data science chimisiz, unga ham bog'lanmasdi. Yoki AI chimisiz, unga ham bog'lanmasdi. Aytganingizdek, fundamentalni bo'ladigan masalalarni ko'tarib chiqib yozilgan kitob. Umumiy maslahat bergan bo'lar edi. Sen clean code, clean architecture. Umumiy hamma sohaga to'g'ri kelib ketadigan, hamma o'qish kerak bo'lgan shularni bilasiz. O'zi oxirgi o'qigan dasturlashga, umuman texnik yo'nalishga aloqador kitobingiz qaysi bo'ldi? Texnik yo'nalishga bog'liq bo'lgan. Texnik yo'nalishga bog'liq bo'lgan oxirgi anaqani o'qidim. Cloud Java'ni o'qidim. Cloud Java. U ham o'sha Cloud Java to'xtayman, anaqasi esimdan chiqib ketdi. Cloud Native Java. Uzr. Cloud Native Java juda katta kitob bo'lgani uchun o'sha title ham sekin-sekin esimdan chiqishni boshladi. Shu hozir endi cloud computingda ko'proq, cloud infrastrukturda ko'proq yo'naltirilganligi uchun shu Java'ni ham qaysi paytda qaysi cloud environmentda ishlatish kerak, yoki qanaqa frameworklar bor, yoki qanaqa servislari bor, qanaqa qilib qursa bo'ladi, shu haqida yozilgan shu Josh Blochning yana boshqa kitobi bor, shu cloud native Java. Shuni yaqinda tugatdim. Aynan. Oxiri esda. Bu texnik kitob edi. Badiiy kitoblar ham o'qib turasizmi? Yo'q, bu sohaga qiziqmaysizmi? Yo'q, badiiy kitoblar to'g'risini aytsam, men ko'proq o'zdi. Ja badiiy kitob degandan ko'ra, non fiction kitoblarga ko'proq qiziqaman. Masalan, nimani o'qiganman? Getting More degan kitob o'qiganman. Stuart Damon kitobi juda zo'r. Hayotiy kundalik hayotimizda uchraydigan vaziyatlar va qanaqa qilib o'sha ko'proq foydalanish bor vaziyatlarda shularni o'rgatgan. Yoki oxirgi hozir o'qiyotgan kitobim
smarter, faster, better degan anaqani Charles'ning kitobi. Charles kimdir? Dog'ni, Duhigni ishqilib, ana uni Power of Habit degan juda famous kitob bor. O'shani o'qidim. Bu kitobni agar anaqa bo'lsa, tajribalilar ham o'qisa yaxshi, sababi productivity haqida. Ya'ni ishxonada qanaqa productive bo'lib ishlashingiz, yoki time management, kerak bo'lsa collaboration haqida, motivation haqida juda yaxshi chapterlar bor. Shuni ancha o'qiyapman. Demak, personal development bo'yicha ko'proq kitob o'qiysiz, badiiy kitobga qaraganda, to'g'rimi? Shunaqa deb ham yaxshi, to'g'ri bo'ladi. Personal development ko'p. Tushunarlik. Hozir savolim adashib ketib qoldim. Aynan hozir mana o'zingiz gapirib o'tdingiz productivity haqida, personal development haqida, o'tda o'sha habitlar haqida, ya'ni har kunga qiladigan ish, odatlar haqida gapirdingiz. Dasturlashga kirib kelayotgan odamlarda umuman dasturchida bo'lish kerak bo'lgan qanaqa hislat, qanaqa odatlar juda ham muhim deb o'ylaysiz? Shu kitoblardan o'zingiz o'qib o'rgangansiz yoki o'zingizda bo'lgan yoki hozir ham bor yoki oldin yetishmagan hislatlar, ana soft skills deydimi yoki bir tomondan qaraganda nimalar bo'lishi kerak? Bu hislatlar o'zimda ham ko'proq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Birinchisi aytadigan bo'lsam, shu vaqtdan unumli foydalanishni pastani odat qilish kerak. Har kunlik gol qo'yish kerak o'ziga, o'sha golga achieve qildimi yo'q, erishdimi yo'qmi, shu narsani tekshirib borib o'zman shunga ko'proq harakat qilaman, shunaqa habitni yaratishga, shuni rivojlantirsa yaxshi bo'lsa kerak deyman. Shu hislatni birinchisi. Endi ikkinchisi, shu kunlarda informatsiya juda ko'pda. Ya'ni masalan, oddiygina vaziyat aytadigan bo'lsam, bitta meetingga borasiz. Yoki to есть meetingga invitation olasiz. Bu meeting keling, qaysidir masalan aytaylik, blockchain technology haqida, blockchain haqida bitta proyekt qilmoqchisiz. Siz blockchainni bilmaysiz masalan. Endi uni o'qiysiz, uni tushunib yetaman deganingizcha o'zi 20 ta tab ochiladi brauzerda. Informatsiya juda ko'p. Shunga aytmoqchi bo'lganim, shunaqa hislat qilish yaxshiki, masalan, informatsiyani tez o'qib, tez tushunib olish. Qisqa vaqt ichida, berilgan vaqt ichida kerakli informatsiyani tez tushunib olish. Shu narsa juda muammo. Masalan, shu narsani ustida ham ko'proq ishlash kerak. Ishlashga harakat qilaman, lekin bu ham bitta katta muammolardan bittasi. Shu hislatni ham kuchaytirish kerak deb bilaman. Uchinchisini hal etganimda o'sha qatorliklar bo'lgan paytda yaxshilab anaqa osonlikcha yengilmasdan oxirigacha olib borish kerak. Bo'lmasa dasturchilik uje juda qiyin masalan. Shunaqa paytlar bo'lgan, masalan, bitta muammoni hal qilmaganimcha turmayman deb o'zimga anaqa qilganman-da. Shunda aniq eslayman, masalan, birinchi kompaniyada ishlagan paytim, shahar aytganda embedded systemsda tong yorishgangacha o'tirganman-da. Problemani hal qilaman deb faqatdan qilib ketganman. Oxiri yaxshilik bilan tugagan ekan. O'shani oxirigacha qo'ymaslik kerak, chunki xato chiqdimi, uni to solv qilmaganingizcha u xato hech qachon to'g'ri bo'lmaydi-da. Ayniqsa texnik skill tarafdan shunda oxirigacha olib borish kerak deb bilaman. Aynan soft skillsda yana kommunikatsiya, dasturlash qanaqa qarash kerak bunga? Soft skillsga manimcha urg'u bermadim. Aytganingizdek, shu kunlarda soft skillsni so'raydigan kompaniyalar ko'proq. Hali o'sha to'xtalib o'tdik,
hamma kompaniyalarda qaysi kompaniyaga borsangiz baribir timni orasida ishlaysiz. Ya'ni o'zingiz bitta proyektni olib boshidan oxirigacha chaqchaq qilasiz. Siz kim bilandir collaboration qilasiz. O'shanda soft skills juda muhim hisoblanadi. Ya'ni bir-biriga yordam berish kerak. Bir-birini qo'llab-quvvatlash kerak. Kerakli vaqtda kerakli ishlarni joy-joyiga qo'yish kerak. O'shanda komanda bitta yutuqqa erishadi. Shunaqa skill communication juda muhim. Har bitta yozayotgandan oldin ham u odam qanaqa tushunadi. 8 marta o'qib keyin jo'natadi masalan messejlarni. Iloji boricha qisqa va lo'nda qilish kerak. Kommunikatsiyalar. E-maillarda ham masalan kommunikatsiya deganda endi sinxron ovoz bor, asinxron. Kerak sizga ma'lumot chatda birdaniga telefon qilasizmi, chatda yozasizmi, tez o'sha odamni topish kerak. U sizni hech qachon blocking qilmayaptimi? Bemalol e-mail bo'yicha kommunikatsiya qilish kerak. Shunaqa detallarga ham e'tibor qilsa yaxshiroq. Shunaqa skillarni develop qilib, menimcha success bo'lish ehtimoli kattaroq deb o'ylayman. Tushunarli, katta rahmat javob uchun. Soft skills haqida bu narsani so'raganim chunki dasturchilarni hozir ham bizda stereotiplar deydi-yu, stereotiplar. Birinchi bo'lib O'zbekistonda olib qaraydigan bo'lsak, nima bo'ladi? Ota yoki ona o'g'lini kompyuterda o'tirganini ko'rsa, u dasturlayaptimi, boshqa narsa qilyaptimi, kompyuter o'ynab o'tiribsan deb gapirishadi. Yoki bitta o'zing o'tirmasdan boshqa anaqa qilgan. Dasturchilarni har doim ko'z oynay taqib, kompyuter to'g'risida o'tirib, hech kim bilan gaplashmaydigan deb o'ylashadi, lekin ishi asosiy tarafi baribir muloqot, birga ishlash-ku. Narsaga oydinlik kiritish. O'zi yana bitta narsa, mana o'zi programma yozasiz. U programmangiz ham boshqa programma bilan muloqot qiladi-da. Oddiy qilib aytgan. O'zi o'sha yozayotgan programmangizni o'zi o'ziga siz soft skill berishingiz kerak. Qisqacha qilaysiz. To'g'ri. Aynan ishga kirayotgan paytingizda masalan bitta savol keldi. Men o'zimga ham hozir o'quvchilarim kurs bitirib chiqishgan bo'lsa ish qidirishyapti-da. Siz ham birinchi ishingizga kirayotgan paytingizda Toshkentda aynan ishlar qilganman deb aytdingiz. Hozir bizda shunaqa vaziyat, o'zi memlar ham tarqab ketdi. Tajriba olish uchun ish kerak. Ishga kirish uchun tajriba kerak. Bu anu loop ichidan, sakl ichidan qanaqa chiqib ketsa bo'ladi. Sizda shunaqa vaziyat bo'lganmi yoki de? Nima deb o'ylaysiz? Ha, bu juda zo'r savol ekan. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Mana aytganimdek, 5 yil birinchi embedded systems ishlaganman. Keyin mana web texnologiya qanaqa o'tding deb ko'p so'rashadi. Xuddi shunga o'xshagan savol. Endi eng asosiysi o'zi proyekt qilib ko'rish kerak. Masalan, ish topolmadingizmi, ish topish qiyin bo'lyaptimi? O'zingiz ustingizga ishlang. O'zingiz oddiygina masalan veb dasturchi bo'lmoqchi bo'lsa, nima qilish kerak? O'zini veb saytini ko'tarish kerak, eng zo'ri. Yoki oddiygina ishlamaydigan bo'lsa ham bitta servis qilish kerak. O'shani odam o'zi bir side project qilib ko'rsa, juda ko'p narsa o'rganadi. Shu holatlarda masalan ko'p ish topolmaydigan bola bo'ladigan bo'lsa, tayyor frameworklarni o'rganib, tayyor servislarni tez qilishni o'rganib ko'rgan deb masalan aytardi. Yoki o'zim ham shunaqa qilganman, tayyor frameworklar. Mana oddiygina aytadigan bo'lsa, mana PHP, Laravel'da o'rnatsangiz уже tayyorda deb sayt. Database ulasangiz bo'ldi, to'g'risini aytgan. Modellarni ham kerak biz yaratib o'zi bog'ladan beradi. Oddiygina qilib ko'ring mana shunaqa personaliy proyektlaringizni. Keyin o'sha ish topayotgan paytda ham
kompaniyalar nimani so'raydi? Hop, sen student ekansan deydi. Diplom işin nima deydi? To'g'rimi? O'sha diplom ishini ham qilgan ishini chiroyli yoritib berish kerak. Ya'ni diplom ishida ham masalan hozirgi yoshlar aniq bilaman, bitta servis qilishyapti. Mobile application bo'yicha tezis yozganlar mobile application chiqarishyapti. Yoki veb sayt yaratib, qanaqadir yangi servis yaratishyapti. Yoki kimdir algoritmlar bo'yicha oladigan bo'lsa, yangi algoritm qilishyapti masalan, to'g'rimi? O'shani chiroyli qilib yoritib berish kerak. Masalan, men o'zim ham aniq eslayman. Birinchi ishga kirayotgan paytda intervyular mana shu asosda bo'lgan. И agar siz personalni proyekt qilgan bo'lsangiz, u plus. O'sha ishga kirish ehtimoligingiz juda katta. Shuni maslahat bergan bo'lardim. Personalni proyektlarni o'zi qilib ko'rish. Portfolio uchun qanaqadir proyektlar. O'z shunaqa. Bu narsani ko'plar o'ylaydi, aynan ishlaydigan qanaqadir servis qilish kerak yoki boshqa narsa qilish kerak bo'lmasa bo'lmaydi deb. Yo'q, siz aytayotgan fikrga. Ja bo'lmasa birinchi bo'lib kalkulyator yozib ko'radi hamma masalan. Shu narsani aytaman-da. Nu ishga kirayotgan paytda hozir bizda Toshkentda aynan no students deb yozib qo'ygan bo'ladi-da ko'plar. Shunisiga mana hayron bo'lmi? Aynan ish beruvchilar tushunmayapti menimcha bu narsani. Baribir tajribali ishchilar qattan og'irishadi-da. To'g'ri. Endi bilmadim, to'g'risini aytganda men ham O'zbekistondagi marketdan sal yiroqman hozir. Hozirgi kunda. Lekin o'sha kompaniyalar ham studentlarni olib qisqa vaqt ichida yaxshi skillni rivojlantirsa bo'ladi. Ya'ni aytaylik, kompaniyada yaxshi mentorlar bor, to'g'rimi? Mentorlar bo'lsa, o'sha mentorlarga bitta ikkita studentlarni olib, mentorlarga bersa, men aniq masalan bilaman, o'sha 3 oy bu odatiy hol, 3 oydan keyin bemalol o'sha kompaniyaning ichidagi infrastrukturaga kirib, kichik-kichik contribution qilishni boshlashadi. Hozir mana side projectlar qilish kerak o'zi uchun deb aytdingiz. Bu projectlarni yana gapiradigan bo'lsak, freelance-ga qiziqishyapti ko'p holatlarda. Ya'ni uyda o'tirib ishlash yoki o'qish bilan ishni bir-biriga bog'lab olib ketish uchun aynan dasturlashga qiziqayotganlar ham bor-da. Aynan siz freelance ish qilib ko'rganmisiz yoki platformalar bor har xil biladiganlarimiz masalan TopTalga, Upworkga, freelancer.com'ga o'xshagan shartlarda ishlab ko'rganmisiz? O'zi umuman freelance'ga qanaqa qaraysiz? Da, bu ham hozirgi kunlarda bitta trendlardan biri desak bo'ladi. Ayniqsa O'zbekistonda. Chet elda ham juda mashhur. O'zim ham ishlab, juda ko'p ishlab ko'rmaganman. To'g'risini aytsam, bitta proyekt qilganman o'sha freelancer.com'da ancha oldin. Lekin Kareski platforma bor edi. O'sha Kareski platformada 2-3 ta proyekt qiziqish uchun olib qilib ko'rganman. O'sha aytganimdek, bu ham o'sha side projectlarda ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. O'sha o'rganish maqsadiga o'zi asosiy. Shunga juda ko'p yordami tegadi, lekin freelancer ish olib qilishda endi bilmadim, savolingizni yaxshiroq tushunmadim shekilli-yu. Bu narsa savolni to'g'ri qilib aytadigan, freelancer asosiy ish qilib olish haqida gapirmoqchi edim men. Siz mana alohida proyektlar olib qilib yuribman deyapsiz. Qilganman dedingiz so'rrog'i. Asosiy ish qilib olish kerakmi bu narsani yoki qanchadir vaqt uchunmi? Tushunarli. Bu lekin maqsadga bog'liq. Ya'ni kimlardir bor, masalan, ko'proq pul topishni xohlaydi, qisqa muddat bog'liq. Ularga freelancer
muvofiq bo'lsa keldi. Nima uchun? O'sha freelancerlik otgan paytingiz o'zizda bir 4-ta 5-ta shabloningiz bo'lsa, o'sha shablonni boshqalarga ishlatib ketish ehtimoli juda katta. Ya'ni qisqa vaqt ichida juda ko'p ish qila olasiz desam bo'ladi. Ya'ni tayyor funksiyalaringiz o'zi implementatsiya qilingan bo'ladi. Masalan, aytaylik, bitta ikkita ish oldingiz, ikkalasida ham authentication yoki boshqa funksiyalari by default bo'ladi. Bu degani ikkita proyektga bemalol qo'llasangiz bo'ladi. Endi boshqa maqsad nima? Stabilli tarafdan oladigan bo'lsak, finansiyaviy tarafdan deylik. Hozir finansiyaviy tarafdan ketadigan stabilli bo'ladigani bu pastayanlı ishga kirish. Endi boshqa tarafi qiziqishga ham bog'liq. Masalan, kimdir aytadi, "Men faqat freelancerlik qilib, mana bu soha bo'yicha ish qilishni xohlayman." Masalan, e-commerce saytlarni, veb-saytlarni har doim develop qilaman. Yoki manga o'xshaganini xarakteri qanaqa? Bitta proyekt ishxonaga kiradi, proyekt oladi, u proyektni qiladi. Bu proyektni qilib bo'lgandan keyin o'sha proyektni xatoliklarini qarab turib, uni yuksaltirib boraveradi. Menga shu qiziqroq bo'lsa, qani o'sha proyektni oxirigacha olib borib, kelajagini ko'rmish. Kimga qanaqa yordam beryapti? Qanaqa kamchiliklari bor? O'sha kamchiliklarni topib, qo'shimcha funksiyalarni qo'yish. Qo'shish masalan. Shunaqalarni ko'proq masalan shu usulni ko'proq yoqtiraman. Shuning uchun bu ham bir maqsadga bog'liq deb aytsam bo'lsa kerak. Demak, bittasini yaxshi bittasidan ikkinchisi yaxshiroq deb ayta olmaysiz, maqsadga bog'liq faqat. Shunaqa. Pul ko'proq kerak bo'lsa, freelance ishda ishlash kerak. Shunaqa. Aynan bitta narsani eshitgan, endi freelance ishda ishlaydigan tanishlarim bor. Bir katta kompaniyada ishlaydigan tanishlarni gapini eshitadigan bo'lsak, erkinlik darajasini olib qaraydigan bo'lsak, Amazon'da mesela yok ki umuma kotta kampanyalarını olup para diye musik strict rule yani judayam nimetse böyle dört beşe gibi anık romket izi verilgen uşattan Hatta diyeyim. anık kılıp hamle Hatta narsa diyeceğim. etilgen uşu boyunca kılış gibi freelance nimege kıladı o zengi organge narsasını implement kıp koruş için yok ki de damolganı diyeyim böyle dedi bu narsalarını erkin bo'lgani uchun freelance olinadi deb aytiladi. Aynan o'zingizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, shunaqa masalada ham hamma narsa aniq qilib жесткий правилалар qo'yilganmi yo unaqa emasmi? Qanaqadir erkinlik bormi? Boshidan keladigan bo'lsak, o'sha qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, freelancerda ham deadline bor. Ya'ni qaysi kungachadir topshirishingiz shart. O'zi ishni olishdan oldin sizga hamma description'lari berilgan bo'ladi. To'g'ri, hali aytganimdek, siz test qila olsangiz yoki tayyor funksiyalaringiz uchun implementatsiya qilingan bo'lsa, uni qisqa muddat ichida qilishingiz mumkin, erkinligingiz ko'p bo'lishi mumkin. Lekin yengilroq bo'ladigan bo'lsangiz, u kutilgandan ortiq ko'p vaqt sarflaysiz freelancer ishlariga. Chunki u freelancer ishlari odatda funksiyasi ko'p, puli kamroq bo'ladi, to'g'risini aytsam. O'zim ham analiz qilib chiqqanman buni. Endi gap puliga anaqa qilayotganim yo'q, o'sha hal etganimdek ko'p ish qilganingiz sari ko'p proyekt qilishni skill qilasizda, shu bo'yicha ko'p pul ishlasangiz bo'ladi. Boshida qiynalishingiz aniq. Endi mani ish rejimiga keladigan bo'lsak, shu yerda bir narsa aytib o'tsam, ko'pchilik aytadi Amazon'da masalan juda qattiq ishlash yoki anaqangi ozodliging o'zingni qo'lingda bo'lmaydi, unaqa deyishadi. Men bu narsani to'g'risini aytsam qiziqmadim keyin. Qayta menga bu yerda ishlash ko'proq relaxed. Nima uchun desa, hamma narsa joy joyida-da. To'y sizni kelib bittasi okay, ama bu o'xshamadi deydiganlik yo'q.
Bankta oturmayayım. Hmm. Timeline'ını uzun kılamam. Yani uzun estimation kılamam. Mesela kaç günü ne iş kılamam. Hamasını uzun çıkamam. 2 haftalık. Yok ki planning kıladigen bu şey. Hamamız kamanda oturup planning kılamız. Eğer soruladigen bu şeyim sababını keltirsiz hiç kimse sizge hiç narsa demiyor. Work life load balance yaxşı işləşəmiz, işləyimiz. Bu komanda gibi olur. Amazon için doğrusu neyse. Biz aynı komanda hazır için bir de zor. Doğrusu neyse. Bunaqa narsa oldindan bo'lishini bilganmisiz? Masalan, umumiy qilib aytadigan bo'lsak, nimaga o'zi Amazon'ni tanlagansiz deb aytaylik. Sizga shunaqa maslahat berishganmi? Relaxed bu yerda ishlash, maza qilib ishlaysan deyishganmi? Yo, aynan oldindan Amazon'da ishlayman deb tayyorlanib kelganmisiz? Yo, variantlar bo'lganmi bundan tashqari? O'zi mana shu o'zi qiziq voqea bo'lgan to'g'risini aytsam. Endi birinchi savolingiz ko'p savol bo'lib ketdi bitta. Birinchisi to'g'risi o'zim ham xavotirlanganman, ya'ni unaqa katta kompaniya. Chunki yaxshi yaxshi kadrlarni olishadi, to'g'risini aytsam, hammasi o'sha yo qanaqadir founder yoki qanaqadir zo'r ishlarni qilib kelgan yoki nimadir yaratgan shunaqa ko'pchilik shunaqa bo'ladi to'g'risi ular bilan to'g'ri edi masalan tajribangiz ortgan sari bemalol bahslashib yoki vaqti bo'lganida chuqur o'rganib ular bilan bemalol bahslashsangiz bo'ladi aytmoqchi bo'lganim shundan xavotir olganman boshida lekin kelib ko'rib o'sha muhitlarga moslasha olgandan keyin shuni tushundimki manman degan startapdan bu yerda ishlash juda oson sababi hamma narsa tayyorda bosh qotirishingizni ham hojati yo'q hali aytganimdek o'sha kerakli library'ni olib kerakli metodni chaqirsangiz bo'ldi degandek shunaqa darajada tayyor platforma hammasi shunga manga buncha qiyinchilik bo'lgani emas bu ishlash. Endi qanaqa qilib sanga masalan Amazon'ga igna tayyorlanganmisan yoki boshqa option yo'qmidi degan savolingizga o'zi o'sha Koreyada ishlab yurgan paytim Koreyada eng katta kompaniya ikkita desam xato bo'ladi-yu web servislar bo'yicha eng yaxshi kompaniyalar, taniqli kompaniyalar Naver. Keyin anaqa bor. To'satdan ismini. Line bor ikkita. O'sha Line ham o'zi asosan o'sha Naver'ga qaraydi-yu, lekin ikkalasi anaqa bo'yicha yuridik shaxs bo'yicha har xil. Line, mesela Line'da hamaga tanıklı bugün Java'da Netty var, networking bu framework. Şu Netty'yi yaratken folder'ı boş etmişliydi. Uzun asasen maksadım şu ikide kampanyaya kırış buydu. Doğrusu neyse. Kariyer Kariyer'de. Bu şekilde teorlengen ben Line'ı blockchain anakasıyla topşırgen ben team'i. Buradan offer olganmi? Keyin bormaganmi? Sababi mashinada qatnashib kerak bo'lgan. Kompaniya uzoq, keyin bolamni bog'chaga berishim kerak, masalan, bog'cha bu yoqda tashlab ketish qiyin. Xullas shunaqa hammasini hisobga olganman, bormaganmi? Keyin ular boshqa komandasiga chaqirishgan yana. Keyin u komandasiga yana boshqatdan intervyu bo'lgan, unga ham tayyorlangan. Undan ham o'tganman. Xullas u endi bitta tanishim o'sha tegib ketgan, o'sha tanishim yur deb aytganda asosiy platforma anaqasi edi. Xullas payment, bilsanglar Line Pay degani bor. Bu Indoneziyada yoki Yaponiyada juda mashhur hozir. O'sha Line Pay'ga topshirganman. Undan keyin unga bormadim xullas. Undan ham o'tdim. Keyin bu yerda Naver qoldimi? Naver'ga topshirdim. Shunda Naver'da
ikinci qadamga kelgan paytim birinchi intervyusidan o'tdim, on saytdan ham o'tdim. Naver platform, Naver ham xuddi Google ga o'xshab search engine bor. Anaqasi solutionlari juda ko'p, platformasi juda katta. Shu Naver'ga asosan qiziqib tayyorlanganman. O'sha davomida shu Amazon'dan chiqib qolishdi. Chiqib qolishdi deganda endi shuni ham aytib o'tsam, 2014-yil o'zi bir topshirgan. Amazon. Birinchi marta bo'lmagan. Birinchi marta bo'lmagan demak, to'g'rimi? Hozirgi ishga kirishingiz. 2014-yil topshirganman. Keyin on-site'ga borganman. Oktyabrni gap hozir mana aniq shu intervyudan oldin mobodi kerak bo'lib qolsa shu to'xta bitta qarab qo'yaverdim-da. Emailimni ko'rsam hozir 14-oktyabr ekanda. Oktyabrda bo'lgan, ular aytishgan o'sha oktyabrni oxirigacha senga javob aytamiz deyishdi. Keyin oktyabrni oxirida javob kelgan, qo'shimcha intervyu qilamiz deyishgan. Bilmadim nimaga, ish qilib yana telefonda intervyu bo'lib shu bilan yiqilganman-da. Keyin o'shanda bular har yili Seulga borganda menga yozishadi. Glenn degan anaqa bor rekruter bor, gap qarib qolgan o'zi. Mashhur Are you ready deydi. Plus man not this time deyman. Bu safar emas deyman. Shunaqa qilib yurib shu oxiri shunga to'g'ri kelib qoldi. 2018-yil xullas keyin chiqdi. Ayri o'zi intervyularga tayyorlanib yurib man shu anaqada topshirib ko'raman. Keyin shu kutilmagan holda man o'zim ham kutmaganman. Shu on saytga chaqirdi, on saytga ham borganman bemalol. Erkin o'zimni his qilib bemalol misollarni ham yechib shundan keyin shu bir to'rt kun ichida shu offer beramiz deb yozib qo'yishdi. O'zi bu yog'i Naver'da o'sha oxirgi step qolganda. Keyin shu o'ylab Naver'ni oxirgi stepiga ham bordim. Borganimdan keyin o'sha intervyu chiqqandan keyin to'g'risini aytdim. Chunki ikki kun oldin o'sha Amazonga mail offerga qo'l qo'yaman deb aytganman. Negotiation tugagan. O'shanda chunki uchinchisi ancha keyin bo'ldi-da ularni intervyu. Uch hafta oralig'i bo'ldi. Shunda offer kelib, negotiation qotgan payt edi. Shunda keyin to'g'risini aytganman, Naver'ga deb ularni admin qilib keyin o'sha ishlab turgan kompaniyamda ishlab oxirgi protseslargacha kutganman. Demak, aynan Amazonga kiraman deb tayyorlanmagansiz, topshirib ko'rgansiz, kirgansiz, ishga kirib ketdingiz. Man o'ylaganim bo'yicha Amazonga yoki boshqa joyga kirmoqchi bo'lganlar hammasi fan kompaniyalar uchun set qolib o'shalarga tayyorlanishadi o'ylagan edim. Sizning holatingiz juda ham qiziq bo'lgan ekan. Yo endi yo qarang, shu yerda tayyorlanmadim degan narsa emas. Bu yerda mana Amazonda o'sha intervyuga chaqirishni boshlaganman. Men bularni leadership prinsiplarini endi to'g'ri 2014-yildan 2018 juda uzoq, 4 yil davomida endi leadership prinsiplarini boshqatdan analiz qilib chiqib, boshqatdan hammasini o'qib, o'rganib, qanaqa savol bersa, qanaqa javob berishlarimni o'zimcha shablon qilib miyamda hammasini tayyorlagan. Chunki aytganimda u algoritm bilan u o'zimni tajribalarimni hammasini o'sha Line'ga yoki Naver'ga tayyorlagan paytlarim u narsa polibonni qilganman. Chunki Naver'ni o'zi ham sizni yoningizda o'tirib lead code beradi ikkita masala. Undan keyin yana Dostkada masala boshqa berishadi. Keyin yana system design bo'ladi bir xil. To есть Amazonni intervyu bilan qiyin bo'lsa bor, oson emas. Intervyu to'g'risini aytay. Shunga o'shalarga tayyorlanib, keyin Amazonda success bo'lganman desam bo'ladi. O'zi Amazonda qiladigan ishingizga keladigan bo'lsak, cloud texnologiyalar bilan ishlaysiz, to'g'rimi? Hozir aytib berishingiz bo'yicha tushungan bo'lsam, yo'q, mana to'g'ri tushundimmi? O'zi nima ish qilasiz? Shu joy qolib ketibdi Amazonda.
Amazon.com sayt var. Yani bu .com var. Marketplace'de çok. Amazon Kanada, Amazon Türkiye, açılıyor mesela. Peki başka başka. Çünkü Amazon Marketplace'de manajım. İşte web sayfını paper yakılış. İşte bu da lekin bu degani cloud işletmeysen de gelmez. AWS hardware o'zimizniki. İşletiş o'qiganimiz. O'zi umumiy qilib olganda hozir kelajakda ana rivojlanib trendga chiqib yaqin bir 20 yil mayli 20 yilcha ko'p bo'lib ketar u tez o'zgaryapti hamma narsa 10 yilda trendda bo'ladigan soha qaysi deb o'ylaysiz? Shaxsiy fikringiz bu narsa. Predict qilish qiyin. Chunki texnologiya bilasiz tez-tez o'zgaradi. Yoki kimga qanaqa talab diyam qaysi tarafga talab ketayotganini ham bilish qiyin. Shunga bir narsa deyish qiyin, lekin hozirgi vaziyatdan masalan qaraydigan bo'lsak, blockchain texnologiyalari manimcha bundan keyin ommaviy qo'llanib boriladi desak ham bo'ladi. Endi keyin AI'ni bilamiz. AI manimcha AI ham trendda qolmasa kerak. Keyin data science bu ham yaxshi rivojlanadi deb bilaman. Sababi shu kunda hozir data juda ko'p. Buni analiz qilish kerak. Buni analiz qilib o'sha marketni predict qilsa ham bo'ladi. Masalan, endi anaqaga bog'liq bu har xil faktorlarga, lekin umumiy qilib aytadigan bo'lsak, o'sha data analysis ham juda muhim. Shu sohada rivojlansa kerak. Endi bilmadim, oldin yaqingacha nanotexnologiya, biotexnologiya shularning ko'proq fanati bo'lardim. Ya'ni masalan Siemens qiladigan ishlari bordi, o'sha brainni motion detectionlarini qilib turib qanaqa fikrlashingizgacha aytib beramiz degandek sensorlarni chiqarib, u sensorlar hozircha katta rezultat ko'rsatgani yo'q. Ya'ni muskulingizni tekshirib, muskulda charchaganmi yo'qmi, shularni aniqlab beradi, lekin juda ham bunaqa rivojlanib ketmadi. Nimani o'ylayotgan, nimani o'ylayotganimizni hozircha predikt qilgan yo'q. Yoki biotexnologiyada ham nima deydi, tirik organizm bilan texnologiyani chatishtiramiz deb ko'p laboratoriyalar ishlashadi. Masalan, Boston Dynamics bilasiz. Robotlarni yasab turib, o'sha yerda robotga tayyor anaqa brainlarni qo'yamiz degan anaqalar ham bor edi. Bilmadim. Balki quruq artikl bo'lishi ham mumkin. Shunaqa informatsiyalarni qarab ko'rardim. Bu yaqin orada u juda rivojlanmasa kerak-ku. Shularni uzoq yillarga predikt qilsa bo'lsa kerak bo'ldi. Demak, bizda Cyberpunk bo'lishiga hali ancha bor. Anaqani ham Elon Musk ham Neuralink degan kompaniyasi bor edi. Ana shunaqa ish bilan shug'ullanayotgan. Bu savolni so'raganim sababi nimaga deydigan bo'lsangiz, ko'plarni o'rganish jarayonida bugun masalan oddiy frontenddan boshlayapman, veb dasturlashni frontenddan boshlayapman. Ertaga menga ish bo'ladimi? Hamma narsani AI qilib qo'yadimi? Yoki dasturlashni qaysini hozirdan tanlab o'shaqa qarab ketadigan bo'lsam, aynan tayyor bo'lgan paytimda trendga chiqqan bo'laman. So'rashyapti-da bu savolni. Shuning uchun. To'g'ri. Endi unaqa deb aytadigan bo'lsak, o'zi oxir oqibat hammamiz injener bo'lamiz-da. Ya'ni dasturchi bo'lasizmi, boshqa bo'lasizmi, keyinchalik bora-bora hamma software engineer hisoblanadi. Bunda nima bo'ladi? Masalan, siz berilgan texnik muammoni hal qilishingiz kerak. U AI sohasida bo'ladi.
Yok, bir data science bo'yicha bo'ladi yoki etganimizdek nano bioteknologiya bo'ladimi? Problema beriladi, o'shani solve qilishingiz kerak. U yerda qanaqa texnologiya ishlatasiz? Uni balki tajribangizdan, balki bilimingizdan yoki hozirgi trendlarni o'rganib, qo'llash kerakdir. Aniq bir shu sohani egasi bo'lsam, mana shu yili shu soha shunaqa trendda bo'ladi degan narsa, manimcha xatoroq narsa bo'lsa kerak. Lekin shu tajriba davomida o'rganganlarini yanada chuqurlashtirib boraverish yaxshi. Aynen bitta sohaga qotirilib qolmaydi, injener bo'lgandan keyin nima vazifa berilsa, o'sha narsani hammasini qilib ketaveriladi, to'g'ri? U backend developerga hech qachon frontend task berilmaydi degan narsa yo'q-da. To'g'ri. Aynan Amazon'ga ishga kirganingiz haqida gaplashayotgandik. Amazon'ga ishga kirganingizdan keyin sizga qanaqa qulayliklar yaratib berildi? O'zi eshitganimiz bo'yicha har xil kinolar bor, o'z dasturchilar hayoti haqida umuman kinolarni yoki dokumentalkalarni ko'radigan bo'lsak, Google'da velosipedlar bo'ladi, bog'liq tashalgan hamma yoq, har yili qanaqadir bonuslar beradi. Amazon'da ham sizlarga qanaqa qulayliklar yaratilgan o'zi? Nima qilsanglar bo'ladi, nima qilib bo'lmaydi? Bizde de bilmem, benefitleri ko'p, doğrusunu etken de. Mesela iş için boyunca o zaman kıkır yani o. Her ay mesela transport ana kadar izi koyduk ama harcetler izi. İşte ofiske doğru geçiş. Mesela adliyiz. Kimlerdir ana kadar yetiş oturdu. İşte o şey transport pullarını mesela veylik olsayız bölerken. Yani ki en yakısı mı mesela ben yok kaldım şu ofis kendime eskeri bu ise havasını anaka bir şey, on bir şey. Bir an tim, bir tane zeyt koyayım, bir an bir timge bu doğrusu. Kimlerdir mesela standing desk alışken, kimlerdir katta monitörle alışken. Şu kereyle mesela o gelme uzun. Şu en yakışık konuyla bu sekere yapalım. İşleşiz için kereyi böyle diyelim. Darsa. İşki kere. Bel ağrıtmaydı yani stoli. Demek iş için ne mi haklı diyeceğim bu siz hemen dersen o verişedi sizge. İş için kereyi böyle diyen darsa. Hamas o bir şey. Haklı gelen Haklı gelen darsa. mes doğru. Aynen transport hakkında gapperdiz. Hazır sile de remote işle mi? Yani masofadan turib ishlayapsizmi yoki ofisga boribmi? Bizada xohlaganingiz ishlasangiz bo'ladi. Tois ofisga chiqsangiz ham bo'ladi hozir, uydan ishlasangiz ham bo'ladi. Lekin ofisda hech kim yo'q. Hech kim bormaydi, to'g'risi aytsam. Hech kim deganda endi masalan bizani komandadan hech kim bormaydi. O'shanga mana bemalol uydan ishlayman. Menga ham uy ma'qul. Çünkü o zaman kalan da şimdi kalamam, çıkamam, yaramıyor. Çünkü remote işte gen, productivity gen, bir yaşta sıfırken yani. Ertalab mobada keçes keçe atıp Ertalab pro yaşlı adam olup duruşuz, imkaniyetiz böyle. Çünkü yorulga sarf ediyor, enerjinizi. Yani çikolata olası mesela. Ya ki xohlagan paytda uydagi ishlaringizni rejalashtirsangiz bo'ladi. Qulay. Lekin ofisda ham yaxshi chunki ofisda ham odamlar bilan borib interface qilib, communication qilib ishlasangiz, u yerda ham boshqacha motivatsiya olasiz. Shunisi ham bor. Bunga har zamonda bir kelishib ikkita uch ikki uch kishi bo'lib ko'pchilik emas. Pandemiya bo'lgani uchun. Borib birga ishlab, shunaqa kollabor ishlarni qilamiz. Demak, siz 10 oydan beri ishlayotgan bo'lsangiz, aynan pandemiyadan oldin ishlamagansiz, to'g'rimi? Ikkalasini solishtirib bera olmaysiz. Amazon'da Ha, nimalar shunaqa. o'zgardi, nimalar qoldi? O'shancha aytaman,
eshitganimda deb aytolmasam uchun ya'ni o'zim benefitlarni olib ko'rmaganim uchun kelganimdan keyin bor narsani aytib beraman. Tushunarli. Bundan oldin qanaqa bo'lgan uni bilmadim. Hop, bu ketdi. Endi Amazon haqidagi ishlar tugagan bo'lsa, O'zbekistonga kelib turasizmi? O'zi har zamonda yo anchadan beri kelmayapsizmi? Yo umuman qaytib kelish niyatingiz bormi? Uchta savol bo'lib ketib qoldi. Sal qanaqa? Bu haqida. Juda chuqur savol. Uxlatmaydigan savol deydi. Birinchisi, O'zbekistonga tez-tez borib turaman. To'g'risini aytsam, bu ish hech qachon tugamaydi. Bu chet elda yurishingiz. To есть qaytib borishga hali qaror qilmadingizmi? Tez-tez borib turish kerak. O'shaning uchun mana to есть 1,5 yil bo'pti borib kelganimga. Shu как раз pandemiyadan oldin borgandik. Shunga shu maksimum harakat qilaman 1,5 yildan oshirmaslikka. Lekin endi mana hozirgi sabablar pandemiya bo'lsa aniqcha uzilgan. Shuning uchun odatda 1,5 yil maksimum 2 yilda boramiz. Boramiz. Shunaqa. Endi keyingisi O'zbekistonga qaytib borish masalasi bu juda qiyin hozirgi holatda. Chunki o'zi rostini aytsam, o'zi Kanadaga ham kelishni asosiyroq motivatsiya bo'lgani Amazon'dan ham ko'ra shu bolani ko'proq ingliz tili muhitida sal katta qilsam balki ularga keyinchalik mana shuncha harakat qilib erishganimni shu bolalar birdaniga qabul qilib shu darajaga to есть man yoshligimdan ko'tarilib kelganimda hozir bolalarim shu darajada bo'lsa keyinchalik kelajakda shu yerdan boshlasa qanchalik bo'larkan degan fikr keldida. Asosan bitta turtki, katta turtki shu bo'ldi. Chunki endi bilmadim qarindoshlarim agar buni ko'rsa bo'ldi buni yig'ishtir deyishi mumkin gapingi lekin bolalarim katta bo'lganicha hali qaytish ehtimoli juda past. Lekin bu degani O'zbekistondan uzildi degani emas. Har doim muloqotda bilan kerak bo'lsa investitsiya qilish yoki boshqa biznes ishlari bo'yicha ham aktiv harakat qilib yuribmiz. Tushunarlik. Demak, O'zbekistondan hali to'liq ko'chib ketdim, yo o'sha yerda qolib ketaman degan niyatingiz yo'q. U ham qachondir qaytib kelish mumkin. To'g'rimi? Shunaqa. Xuddi shunaqa. Keyin asosiy savollarimiz tugabdi. Dasturlash haqida gaplashdik. Mana uyda ishlayapman dediz. Hobbiyim deganda suzish haqida aytdiz. Umuman biz o'zimiz ko'p o'tiramiz. Jismoniy holatingizni saqlab turish uchun nima qilasiz? Shug'ullanib turasizmi hozir uyda ham? Rostini aytsam, haqiqatdan programmistlarda asosan, programmist emas, asosan kompyuterda o'tirib ishlaydiganlarda bu muammo. Birinchi o'rinda o'sha bel og'rish, keyin ortiqcha vazn olish. Shularni iloji boricha maksimum balansda ushlash kerak. Man masalan aktiv qiladigan narsam pandemiyagacha obязательно 2 kun jimga borardim. Minimum 2 kun bo'lmasa 3 kun har doim borganman. Pandemiyadan keyin haftasiga 1 marta 2 marta shu yon shunday yonimizda 200 metr stadion bor. Stadionga chiqaman ertalab. Birinchisi yoki eng asosiysi shu uyda bo'lsam ham o'sha application'lar bor har xil workout qiladigan kundalik exercise'laringizni tracking qiladigan application'lar ham bor yoki o'zi 1 oy 1,5 oy qilsangiz o'zi o'rganib ham qolasiz to'g'risini aytsam o'sha bolalar bilan o'ynash davomida ham workout qilib
fizikski holatni saqlashga harakat qilaman. Shu keyin nima yana asosiysi shu yeyish bo'yicha kechki payt juda og'ir ovqatlarni yemaslikka harakat qilaman to'g'risi. Iloji boricha salat yoki yengil suyuq ovqat ichib, 7-8'dan keyin absolyutno ovqat yemasdan ko'proq suv ichib shunga harakat qilaman rost. O'zimni aytadigan bo'lsam. Endi hammada har xil schedule bu bo'yicha. Bu masalada dolzarb masalan. Biz ko'p gaplashamiz injenerlar orasida. Qanaqa qilsak shu in shape ha ha deymiz. In shape bo'lib formada yuramiz. Formada yuramiz. Ha. Ikkinchidan healthy life. Yoki o'sha ortiqcha vazn olmasdan o'zingizni vazningizni ushlab turish desak bo'ladi. Xullas, shu bo'yicha diskussiyalar ko'p bo'ladi. Ha. Shu sport bilan shug'ullanish kerak. Kerak. Aynen diyetege keladigan bo'lsa kechqurun ovqat yemaymiz deyapsiz. Bu O'zbekiston uchun to'g'ri kelmaydi menimcha, chunki O'zbekistonda hammani ovqatlar yoki umuman tadbirlar kech paytga mo'ljallab qilinadi, choyxonalar bo'lib qolishi mumkin. Shunaqa. Shu o'sha tadbirlarni ham iloji bo'lsa obedga ko'chirishga harakat qilamizda. Shunaqa. To'g'ri, lekin o'sha O'zbekistonga borgan paytda ovqat yemaysan, ozib ketmasan, ayniqsa oyiz. Shunaqa deyishadi uydagilar, lekin bu sog'liq uchun juda ham foydali. Hop, blitz savollik deb yozib qo'ygan qismim bor ekan. Bu yoqdagi ikkita savolga javob berib qo'yibsiz. O'sha. Hop. Savol. Qaysi dasturlash tilida maza qilib yozasiz? Masalan, o'z o'rgangan har doim o'z uchun ishlatadigan. Bilamiz? O'zim endi Java deyman. To'g'risi Java'da. Rostini aytganda, qanaqa maza qilib yozasiz deganda, o'zi Java'da masalan o'rganib qo'ygansiz-da. Bu yerda bir narsani qidirishingiz ham shart emas. Bir narsani nima deydi? Challenge deydi-yu, challenge kamroq bo'ladi. Rostini. Men ko'ra o'sha masalan Java muhitida qanaqadir boshqa frameworklarni yoki library'larni ishlatib ko'rish bo'lsa, o'sha ko'proq challenge, o'sha yoqimroq, yoqimliroq bo'ladi, to'g'risi. Birinchi bo'lib o'rganganingiz, lekin Java bo'lmagan, to'g'rimi? Birinchi yaxshi o'rganganim shu C, C++ bo'lgan. Ha. Keyingi savol. Bu oxirgi savol ekan. Karyera qilmoqchi bo'lgan yoshlar uchun optimal turmush qurishga yosh. Aynan siz o'zingiz aytib berdingiz, uylangansiz, farzandlaringiz bor. Shu haqida bir og'iz gapirib bersangiz, necha yoshda uylangansiz? Necha yosh optimal deb hisoblaysiz? Shu savol tushdi-da. Bilmadim, bu personalniy savol ko'proq. Personal emas, to есть odam o'zini Da. vaziyatidan kelib chiqib to'g'ri keladi bu savolga javob berish. Endi odatda o'sha programmist deganda chet el emas, ko'p mainland ko'ramiz. Soqolli tam bo'ladi, hali uylanmagan. Savol bersa, masalan qizlar savol bergan paytda hammasi o'sha kompyuterga bog'langan javob berib, shunaqa odatda yoshi o'tib uylanishadi deyishadi. Endi bilmadim, buni odamni o'zini vaziyatdan kelib oilaviy sharoitini qurish kerak. Karyeraga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Yoki karyera bilan oilani solishtirish ham mumkin emas. Man uchun masalan vaqtim yo'q, ishim top ketadi, uylansam bu narsalar absolyutno man uchun juda boshqa dunyoda bilaman. Ikkalasi ikki xil narsa. Xohlagan paytingiz vaqt topib, xohlagan ishingizni qilasiz. To'g'ri, ma'lum bir cheklangan bo'ladi, lekin oilangiz bo'lsa qayta vaqtingiz hammasi fix. Qaysidan keyin nima qilishingiz hammasi aniq.
Single business doğru, farklı başka aktiviteler Ha. kursuz mümkün. Yani optimal yaşını şu için etiş kıyım. Ama o yüzden Yani o kepçiş zaman gerek ha. maddiyatından gelirdiğim bu zaman, Ha. şu o zaman başta kariyer kurgan bana havasını kılıp, 30 30 gün indik Hı. kredi gün durmuş kurgan ekim. 30 gün indikleri. Az o yüzden hiç yaşta siz? Hazır, hiç yaşmaz, 34 boğuladı mı? Ut, Hı. ya, toplayayım. Hala hoca başladım. 35, 35. 35. Demi aldın kariyere kalgansız. 30 yaş ki yakın kalgandı ki evlengansız. Doğru mu? Doğru. 29 mu çekeyim? Şunarlık. Aynen. Bu benim için çetelde yürgeniz için şuna kapı gönlüm olsa gerek. Özbekistan'da kalıp işlegeniz uylandırıp Şuraya tamamen şu bahar bor yan bayattım bu koşardı. aktüel masala dönerdi. Hı. Şimdi hazır aşmış metriyle bunun kılışım gerek. Hı Demek ki böyle. Peki doğrusu etkeni mesela bize ne oylamayı işaret ettiğimizi köprü oymam adamım özlerin halkı ile de kendi fikri gelmedi. Ben ama desen benim ama bize variantla karışımız mümkün. Peki bu bravo zin halkı gelin diye toktan iki lan. Demek bu meselede erkinliği bugün kopra, doğru mu? Şu anda son var. Yaxshi ekan. Hop, savollarimiz tugadi. Hamma savollarga javob berganingiz uchun rahmat katta. oxirgi bonus savolimiz, keyingi intervyuga kimni taklif qilgan bo'lardingiz? Tanishlaringizdanmi, bilgan odamlaringizdan, shu familiya ismini deb qoldiradigan bo'lsangiz, bog'lanib ko'rishga harakat qilib ko'rardik. Kim deb o'ylaysiz? Yaxshi savol va yaxshi. Yani kandidatlar bor. Doğrusunu etkende ben hazır ismini aitsam bo'ladi, lekin ularni intervyu beradim yo'qmi bilmadim. Ben o'zim ular bilan bog'lanıp sizga yozaman. Sizga aniq qaysi bir intervyu bersa o'shani bog'lab beraman. Lekin o'sha maqsad yaxshi. Mana hozir gençlerimiz asosan yoshlar uchun. Endi kirib keladigan yoki studentlarimiz yoki balki ishlab yurib shu katta kompaniyalarga topshiradigandir. Shu auditoriyalarga target qiladigan bo'lsak, bir soat, bir yarim soat bizning vaqtimizni ajratishimiz kimlargadir katta motivatsiya bo'lishi mumkin. Chet elda yurganlarni bemalol aytib, buni tushuntirsa ular yaxshi tushunishadi. Ularning maqsadlaridan bittasi shu, ya'ni O'zbekistondagi yosh kelajak avlod to'g'ri yo'ldan va yaxshi kadrlar yetishib chiqsin deb harakat qilishdi. Eng kamida hammasini bilaman, eng kamida o'zini qarindosh urug' jiyanlariga kamida shunaqa motivatsion seshinlarni qilib borishadi. Tushunarlik. Mayli, unaqa de o'zingiz gaplashib bilib berganingizdan keyin Xudo xohlasa bilarmiz kimligini. Surpriz bo'lib qolsin. E'lon qilmay kunimizcha. Hop, O'zbekistonda shu dasturlashni o'rganayotgan odamlarga oxirgi tilaklaringizni bildirsangiz, keyin efirimizni tugatardik. Shu hammaga omad tilayman. Birinchisi, dasturlashda turli xil qiyinchiliklar bo'ladi. Turli xil nima deydi? Bahslashuv, tortishuvlar bo'ladi. O'shanda hammasini har taraflama o'ylab, chiroyli yechimlarni olib kelib, asosiysi networking ko'proq qilish kerak. Har xil meetup'larga borib, har xil yangiliklarni o'rganib, o'zini solushularni kichik-kichik qilib ko'rib, shularni qilishni maslahat sifatida aytgan bo'lardim. O'zim ham shunaqa qilib kelganman to'g'risi. Shunga yosh kelajak avlodimizga shularni ham aytib o'tamiz. Va hammasiga shu omad tilab qolamiz. Va katta kompaniyalarga ishlash O'zbekistonda ko'p kadrlarga ham nasib qilsin. Bizlar auditoriyamiz juda kam.
Kopayış gerek. Bize buna kadar yardım geliyor olsa ben onun kontakta çıkıp maslahat alışları mümkün. Şunlarla. Bilgi de her zaman online'ız. O'zi siz bilan ham muloqotga chiqamiz, LinkedIn orqali bo'ldi. Yaxshi ham bor. Bunaqa deb Mashhur aka kattakon rahmat sizga intervyu berganingiz uchun. Teknik muammolar bo'lgani uchun uzr so'rayman yana bir marta. Birinchi marta bo'lgani uchun shunaqa bo'ldi. Xudo xolisa keyingi safarlar yaxshi bo'ladi. Balkim yana siz bilan vaqt o'tgandan keyin 1 yil, 1 yarim yildan keyin nimalar o'zgardi deb intervyu o'qib ko'rarmiz. Hozirgi sizga kattakon rahmat ajratgan vaqtingiz uchun. Ishlaringizda omad tilaymiz. Biz ham sizga bundan ham yaxshi natijalarga erishib, yuqori cho'qqilarni zabt etib yuring deb tilab qolaman o'zim. Katta rahmat. Sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat. Ishlaringizga omad. Juda yaxshi, xayrli ish. Hech qachon charchamang. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling.